Konsener bor. 24 tane. Sanzör. Razım mı? Piyo güzel. Bir oğlan. Boş kona. Samsa bor. Samsa yüzüm kulama. Yo'q, kechqurun kisi o'tirishgana bu shashlik qoralar, tandir, hammasi bor. Ana bu joy. Ana. Mana yo'lning ustida ham tandir bor, ikkita tandir. Qarochi bu yo'g'i yo'l. Yo'q, qarakulolotga ulanadi. Xo'sh, bu yo'g'i ichkariga ketadi, jondorni sentrga kirib borish yo'li. Sentrdan uncha uzoq ham emas, yaqin ham emas. Oxona na garajini yo'q, shuna yonda. Oshxona. Oshpas kerak. Bashim suroshini lekin.